Jonlar, mana bunisiga qaranglar. Voy dod! Qizil babr qizil deyapsizlarmi? Bizada hammasi сочный такой. Sifati gap yo'q. Bitta kiyib, bitta yechib tashlab yubormaysizlar, qo'rqmanglar. Narxlari ham arzon, lekin sifati ham zo'r. Mana orqalari bilan ko'rishinglar mumkin. Men sizlarga alohida qilib ko'rsataman. Ey, aya papaya, uzr. Qizlar, mana yaqindan ko'rsatib, резиновый, hech qanaqacha bu cho'zilib yoki bitta kiygandan keyin uvol bo'lmaydi. Bizada assortiment judayam ko'p. Mana har xillaridan olib kelib qo'yganmiz. Har xil ranglaridan olib kelib qo'yganmiz, qizlarjonlar. Просто kelib xarid qilishinglar mumkin. Ha, aytgancha, penyuar sotadigan do'kon egalari ham bemalol bizada olib ketishinglar mumkin, chunki bizada birinchi qo'l optim. Narxlarni eshitsanglar shokka tushasizlar. Narxi atiga 35 ming so'mginadan. Qancha baqirsa arziydi. 35 ming so'mginadan mana shunaqa sifatli penyuarlarimizni xohlaganidan tanlab-tanlab xarid qilsanglar bo'ladi. Bemalol 135 ming so'mginaga o'ynab-o'ynab sotasizlar. Narxi 35 ming so'm.